Raqqosalik san'at mı yoki ermak? O'zi asli kasbingiz nima? Raqqosa. Raqqosalikman. Raqqosasiz. Tug'matalanman. Siz o'yinchilik qilasiz. Raqqosalik emas. Sizni xalq yaxshi ko'rib tomosha qilmaydi. Ularning qilgan ishlarini bilayotgan raqqosalik qila olmaydi. Moddiy mablag' bularda ko'proq bo'ladi. Hozir sizga tanovori o'ynab bering desam, masalan, tanovori bitta ham harakatini bilmaysiz, opa. Siz xato qildingiz. Raqqosa degan so'zni ishlatishni istamayapman. Raqqosalarni ko'rib, vabshi hayron qoldim. To'yda xizmatga borganlar. Ular o'zlarini chorlamayaptimi yoningiz? Bu asl nusxa bilan qalbakini farqlay olish kerak. Assalomu alaykum azizlar, efirda oramizdagi odamlar tok shousi. Assalomu alaykum. Raqqosalik san'atmi yoki ermak? Biz bugun aynan mana shu mavzuda to'xtalamiz. Boshladik. Menimcha raqqosalik bu san'at. Umuman raqs bu san'at. Sababi raqs orqali insonlar demak o'zlari ezguliklarini, o'zlarini mehr va muhabbatlarini, o'zlarini his-hayajonlari ichlarida tug'yon urayotgan tuyg'ularini aks ettira oladigan bir vosita deb hisoblayman. Albatta o'ylaymanki, bu juda ham bir qadim tarixga ega bo'lgan san'atdir. Albatta. Lekin bugungi kunda mana shu o'zbek milliy raqs san'atiga biroz boshqacha, ya'ni Yevropa usullarida yangi usullarni qo'shish modaga kirib ketdi. Albatta, urfga aylandi, haqiqatan ham. Aytaylik, bugungi kunda shu o'zbek raqs san'atiga xorij raqslarining o'sha uyg'unlashuvi kimgadir yoqyapti, yana kimdir uni tanqid qilyapti. Biz bugun mana shu mavzuda to'xtalamiz dedik. Bugun studiyamizda ko'plab ekspertlarimiz, taniqli raqqosalarimiz, qolaversa juda ham mashhur bo'lgan raqqosalarimizdan birgalikda ishlagan, birgalikda faoliyat olib borgan insonlarimiz kelishgan. Ularga birma-bir albatta so'z navbatini beramiz, lekin undan avval albatta, qahramonimizni chaqirishdan ham avval keling, hozir barchamiz e'tiborimizni ekranimizga, ya'ni monitorimizga qaratsak, bir qiziqarli lavhamiz bor. Marhamat. Ko'pgina ijtimoiy tarmoqlarda bu videoroliklar tarqab ketdi va bizni ham hozir mana yuzimizda kulgu ham tabassum paydo qildi. Har holda hattoki bu raqsni ko'rib turib, menimcha Azoz, siz ham raqsga tushgingiz keldimi, ayting, to'g'risini ayting. Albatta, haqiqatan ham bilasizmi, raqs orqali inson o'zini his tuyg'usini bera oladi deb aytgan edim, lekin bu raqsni ko'rgandan keyin faqatgina quvonch, qandaydir bir kulgu ulashdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Endi balki bu hozir aynan mana shu raqsni ijro etayotgan inson uchun balki yoqar, balki yoqmas, lekin atrofdagi insonlar uchun bir qanaqadir bir kulgili holatni yaratayotgandek tuyuldi, to'g'rimi? Keling, hozir mana shu qahramonimizni studiyaga taklif etaylik va o'zlarini suhbatlarini olaylik birgalikda. Qarsaklar ostida kutib olamiz. Kelganlar albatta. Gulnora Qarshiboyeva. Biz ularni topdik. Marhamat. Marhamat. Keling, assalomu alaykum. Keling, marhamat. Keling, marhamat. Yaxshimisiz? Bugun bir ko'rarkan biz ham mahoratingiz mana shu studiyada. Chiqib musiqalar tayyormi bolalar? Tayyormi? Musiqaku tayyor, lekin keling, avtomobilni qayerdan olamiz degan savol bor, sababi hozir avtomobil ustida ham raqs. O'tiring. Keling, marhamat. Albatta. Qarang, o'zingiz bilasizmi ijtimoiy tarmoqda mashhur bo'lib ketganingizni? Hamma joyda ana eshitganman, o'zim ham ko'rganman. Xafa emasman, xursandman hammasidan. O'zi asli kasbingiz nima? San'atkorman. Raqqosa. Raqqosalikman. Raqqosasiz. Tug'matalanman.
Xudoga shukr. O'qiganmisiz? Talant bu. O'qimagan, lekin talant bu. Tug'ma talant. Tug'ma talant. Lekin men maktabda o'qigan paytlarimda partalar ustida chiqib o'ynardim, lekin to'g'ri konsertlarga o'ynab berardim. Ichingizda shijoat ko'p-a menimcha? Ko'p, ko'p. Xudoga ming qat. Aytadi-yu, eshik g'irchilasa ham o'ynayverasan. Axborotga ham o'ynayveraman-da, to'g'risida. Axborotga ham o'ynayveraman. Endi qarang, mana mashhur bo'libsiz. Biz ham ko'rganmiz ijtimoiy tarmoqlarda sizni, to'g'rimi? Albatta. Va hozir mana studiyada ham ko'rsatdik kelgan ekspertlarimizga. Qo'rqmasdan mashinalarni ustiga chiqib ketyapsiz. Xullas, nima qayerda shu xavfli joy bor ekan, o'sha yerga chiqib o'ynayapsiz. O'z yoshingiz nechida? Meni shu yomon qiziqtirdi shu narsa. Men o'zim 75-yilman, 40 yilga kiribman. 4 ta bolam bor, 5 ta nabaram bor. Rahmat. Albatta, tahsinga loyiq mana shu yoshda, qo'rqmasdan. Qo'rqmaysizmi u yer biringiz mayib bo'lib yiqilib, yo yiqilib tushgan paytlaringiz ham bo'lgan? Bo'lgan, bo'lgan. Biroq shunday olib itarib yuborganman, tortib ketdim. Nima deganmi, hech narsa demaganmi, o'tirib. Yana qayta o'ynab ketganmi? O'ynab ketaverganmi? Sinmaganmi hech qachon? Yo'q. Bilasizmi, Tursunoy, men bu insonni ko'rib hayratda qoldim. Nimaga desak, hozir biz raqs san'ati haqida gaplashayotgandik, lekin u yerda jangovar qandaydir xatti harakatlar ham bor. Men bu insonni ko'rib Jeki Channi ko'rgandek bo'ldim. To'g'risi, mana masalan u insonni kinolarni ko'radigan bo'lsak, u yerdagi tryuk deyiladi, ya'ni o'sha bajariladigan mashqlari o'xshaydi, o'xshamaydi. O'ylang, temir kravatni bitta armaturasini ustida turib o'ynab yurib ketyapti. To'g'risini aytsam, men ikkita g'ish ustidan o'ta olmayman, bosh aylanib ketadi. Hozir ko'rsatasiz ham shu yerda. O'ziga yarasha tanqidlarga ham olib kelganmi bu xatti harakatlaringiz? Tanqidlarni ham eshitganmisiz? Maqtovdan tashqari demoqchiman. Hamma narsani eshitganman. Hech ko'nglimga olmaganman. Kulib turganman. Xudoga ming qatla shukr. Mayli, xalqim sog' bo'lsin. Shularning orqasidan non yeyman. Xalqim bor ekan meni qo'llaydi. Xizmatlar ko'pmi o'zi? Ko'p, Xudoga ming qatlash. Har kunimi deyapsiz? Har kuni. To'ylarga chiqish, mana shunday hunaringiz bilan siz necha yildan beri shug'ullanasiz? Aytingiz, maktab paytida boshlaganman raqs tushishni deya. Lekin aynan sizni nima sabab qilganki, demak siz insonlarning xursandchilik kunlari, ya'ni to'ylariga san'atkorlar bilan birgalikda to'yga chiqishni boshlagansiz. 91-yildan beri chiqaman. Yoshingiz o'shanda? Ha, o'shanda 16 yosh bo'lgan. Hozir shahardanmisiz yoki qayerda? O'zim Navoiydanman. Yashayman, Navbahordanman, Keskin direktdanman. Xo'jayinim ham bor. Xo'jayiningiz qarshi emasmi? Yo'q, xo'jayinim ham san'atkor, apparat qo'yadilar xo'jayinim. Lekin hech nimasi yo'q. Demak, boshqa ishingiz yo'q, to'g'rimi? Faqat mana shu orqali oila boqasiz. Shuni. Shu bolalarimni ham shu beshik bilan mashina ichiga tirbatib olib ketaverardim, to'g'risi. To'ylarda yurardim shunday. Hech professional ijodkorlar, raqqosalar, ustozlar bilan hech gaplashib ko'rib, ulardan o'sha haqiqiy raqs san'atiga xos bo'lgan mashqlarni hech o'rganib ko'rmaganmisiz? Men o'zimni Xudoyim bergan, o'sha o'zim kurashib kelaverganman. Yo'q, tushunyapman. Qiziqib ko'rmaganmisiz kimdir bilan bog'lanishga, gaplashishga? Lekin nima deyman, birovlarga umuman suyanmaganman. Meni suyanchig'im yo'q edi, to'g'risi. Lekin nima qilayin? Mana xalqlarga suyanib o'ynab ketaveraman. Kimgadir yoqarman, kimgadir yoqmayman, to'g'risi. Bunday o'ylagandan keyin. Mayli, lekin xalqim sog' bo'lib tursa bo'ldi. Sizda san'atda hozir bo'lishingiz bu tirikchilikmi? Men agar shuni o'ynamasam men kasal bo'laman, to'g'risi. Men ancha o'ynab tursam, men quvvatim kelaveradi. Harakat qilib ketaveraman, non yopaman, ishlarimni qilib ketaveraman. Ey Xudo deyman, qachon men tuyga borib o'ynab ketsam, shunday mazza qilib yursam deyman, to'g'risi. Qani meni konsertlarga chaqirsam, men og'irgina ham o'ynab bilaman. Axborotga ham o'ynab ketaveraman-da, to'g'risi. Lekin hozir quvvatlarni yana quvvatlashimiz kerak, nima dedingiz? Unda nima qilamiz? Hozir raqs tushamiz. Albatta, albatta. Qani musiqa bir ko'raylik. Rostmi yolg'onmi qani? Bu montajmi yoki haqiqatdan ham mana shunday iqtidoringiz bormi? Siz salgina yosh bo'lganmi? Yo
san'atkorlarga kelsak, professional darajada ajralib turadi nima bilan? Sizda o'zingizda bor bu narsa. Sizda tug'ma bor-da, siz hozir endi hozir ozgina yoshingiz o'tgan sari sal bosilib qopsiz. Unda hamma narsadan sakrab ketyapsiz. Bu elementlar, ayrim elementlar xoreografiyaga to'g'ri kelmaydi. 16 yoshingizda ustoz ko'rganingizda shunaqacha sizdan chiroyli raqqosa chiqardi, grammatni raqqosa chiqardi. Lekin siz ustoz ko'rmagansiz, shuning uchun mana bilganingizni qivos, tirichiligingizni qivos, bolalaringizni halol pul bilan boqivos, yaxshi eringiz yoningizda ekan. Agar eringiz yoningizda bo'lmasa, bu narsani bizani o'zbek erkaklar noto'g'ri tushunadi. Darro raqqosa bilan o'yinchini aralashtiradi-da. O'sha bizani 30 yil, 40 yil, 50 yil o'zini fido qilgan raqqosalarimizga katta-katta minus keladi. Mana shu raqqosalarning qiyinchiligi, ularning repetitsiyasi, arzimagan pulga ishlashini hammasini bilaman. Raqqosalar majbur bo'lib ko'p to'yiga urib berwardi o'zini. Ko'p tashab ketdi raqsi. Lekin o'sha raqqosalar sizni ko'rsa, rostiyam ham xafa bo'ladi. Men ular uchun javob beryapman, chunki men ularning mehnatini ko'rganman. Sinim sizga maslahatim, o'sha shou qilayotganingizda ani kerak emas narsalarni qilmang. Mana shpagatli kerak emas. Ani tepalarga chiqish ham kerak emas. Nima kerak bor? O'sha yoshingizda o'sha narsalarni qilmasam qanday bir birinchi o'shani qilib bilamanda, undan keyin oddiygina o'ynayveraman men. Ha deb qilavermayman. Har kimning ham o'zini nimasi bor, yuragi bor. O'sha razminka ekan bu. Chunki o'sha narsalarni qilmasam men kasal bo'laman, to'g'risi. Oddiy o'yinchi bo'lib qolarlar uni qilmasalar. Bitta narsani siz o'yinchilik qilyapsiz, raqqosalik emas. Raqqosalikni ham mana qilib o'ynashni ham o'zim bilaman. Men aytaman, meni yomon ko'rgan odamlar chapa qarab o'tiraversin, mayli. Bir jihatiga qarataylik. Demak, bizni hozir bugungi qahramonimiz katta raqqosalik nomiga da'vo qilayotganlar yo'q. Ular oddiygina o'zlari o'zlariga teng bo'lgan qatlamda, demak, o'zlarini muxlislari orasida yuribdilar, masalan. Demak, hozir biz ham bularni ranjitishimiz ham menimcha noto'g'ri bo'ladi. Sababi agar bular men raqqosaman, men buyuk raqqosaman degan da'voni aytganlarda, unda demak qilmaganlardan birda ham kechirasiz-ku, lekin bu boshqa raqqosalarga, professional raqqosalarga og'ir botadi-ku. Ularning nonini yemayaptilar. Bular o'zlarining nonlarini, rizqlari bor, lekin boshqa raqqosalar ko'rib, nima kerak menga, tashab ketyapti. Yosh raqqosalarimiz ham o'tirishibdi. Ularning fikri qanday bo'lyapti mana shu holatlarga? Nima deyishadi, marhamat? Ilgari mana siz to'g'ri aytib o'tdingiz, ikkita tafovut bo'lgan, ya'ni professional darajadagi raqqosalar va to'yda, ya'ni otarchi. Hozir endi o'yinchi bo'ldi, otarchi deyishardi. Bu raqqosa uchun juda katta isnodga o'xshagan narsa bo'lganda, lekin hozirgi kunga kelib bu narsa sal hattoki o'sha to'yga chiqadigan raqqosalarning ichida ham ikkita tafovut ajraldi. Ya'ni professional darajada raqsga tushayotgan ansambllar bor, kelib xuddi bir konsertga o'xshab tomoshabinni qilib ketishadi. A lekin boshqacha qilib aytganda pul terib bachkana qiliqlarga bachkana qilish mol bo'lgan albatta. To'g'ri, rus tilida bor, a vkusih не спорят. Balkin bularni hozir taklif qilayotgan insonlar bularga shu narsa yoqadi. A bularniki hozir san'at deb ayta olmayman, balki qiziqchilikka yaqinroq narsa bo'lishi mumkin. Qanaqadir yo'nalish. Mayli, ularning o'zlarini muxlislari bor. Men bunga qarshi emasman. Lekin odam o'ziga savol berish kerak. O'zini didiga qarab ish ko'rish kerak. Bizda yana bir qahramonimiz borlar. Demak, kutib oling, raqqosa Nargiza Abdullayeva. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum Nargiza. Assalomu alaykum. Ko'rdik. Hozir ko'rdingizmi bu qahramonimizning raqslarini? To'g'ri ko'rdim. Ko'rdingizmi? Avvalambor assalomu alaykum. Siz xafa bo'lmang, opa. Baribir ham sizni xalq yaxshi ko'rib tomosha qilmaydi. Bachkana ish qilibdi deydi birun to'yda. Xunuk ko'rina, lekin to'g'risi o'zingizga yoqadi bu narsa. Ozgina baribir harakatlaringizni o'zgartirishingiz kerak. Baribir xalq bilan ishlaganimizdan keyin xalq bizani noto'g'ri tushunish kerak emas-da. Birovni to'yini chiroyli o'tkazib ketish kerak edi. Mana shunaqa deb o'ylayman. Nargiza, siz o'zingiz ham mana shu xalqni shodiyona kunlarida xizmat qilasiz-a? Albatta.
Albatta siz ham demak o'sha omma oldida raqsga chiqasiz. Ya'ni o'sha to'ylar deymizmi, tug'ilgan kun deymizmi, biror bir tadbirda ishtirok etasiz. To'g'ri. Aytingchi, mana hozir bularni xatti-harakatlari hamda sizning xatti-harakatingiz orasidagi tafovutni bildik, ya'ni farqni. Bularda ko'proq o'sha professional bo'lmagan xatti-harakatlar ko'p dedingiz. Lekin agar moddiy jihatdan oladigan bo'lsak, to'g'risini aytish kerak, moddiy mablag' bularda ko'proq bo'ladi. Sizda ham shunaqa fikr bo'lmaganmi? Qandaydir elementlarni qo'shish yoki mana shunday o'zgartirishlar kirgizish? Xalqga kirganimizda biz 4ta qiz bo'lib kiramiz yoki 6ta. Kelin-kuyovlar kirishdan oldin o'yin ko'rsatamiz. Odamlar zerikib qolmasin deb. Raqs sizda demak raqs ansambli, raqs guruhida bizda. Raqsni ko'rsatamiz, keyin biz chiqib ketamiz. Kelin-kuyov kirib kelganda ularni olib kiramiz chimildiqda mudopalak qilib olib kirib, o'tkazib, odamlarga ko'rsatib, keyin chiqib yana ikkita raqsimiz ko'rsatib chiqib ketamiz. To'g'risi. Studiyamizda ekspertlar orasida O'zbekiston Davlat Xoreografiya Akademiyasi katta o'qituvchisi Gulasal Usmonova ham o'tiribdilar. Gulasal, aytingchi, mana shunday noananaviy raqs bilan shug'ullanadiganlar bormi professionallar orasida? Hozir to'g'risi opamni ko'rib ozgina hayratlandim. Mana raqs deyapsizlar. Raqs bu Alloh tomonidan berilgan ne'mat. Bu san'at turi, oliy ne'mat san'at turi. Raqs boshqa san'at turlaridan anchagina farq qiladi. Hamma san'at turini fonogrammasi bo'lsa ham, lekin raqs san'atini fonogrammasi bo'lmaydi. Bu o'sha omma oldida, xalq oldida badiiy ijod turi, unda bor kuchingizni, bor mahoratingizni namoyish etasiz. Bu san'at turiga xudo xolis mana 25 yildan beri ham raqqosalik, ham pedagoglik qilib mana bugungi kunda akademiyada faoliyat olib boryapman. Ansambllarimiz bor, mana juda ham ko'p balletmeysterlarimiz bor. Bugungi kunda professional raqqosalarimiz va o'sha to'yga chiqadigan ansambllarimiz bor deb aytdik. Lekin bugungi kunda xalqimiz anchagina yuksaldi. Hatto prezidentimiz tomonidan aynan raqs san'atini qo'llab-quvvatlash uchun qarorlar taklif qilinyapti. Qarorlar qabul qilinyapti. Raqqosalarni qo'llab-quvvatlash, balletmeysterlarni qo'llab-quvvatlash. Mana Bahor davlat raqs ansambli ham qayta tiklandi. Professional ansambllar ular o'sha 5 yoshdan boshlab raqs san'ati bilan shug'ullanadi. Uni ustoz ko'rganligi bois hech qachon sahnada tikka ko'z bilan tomoshabinga qaramaydi. Bizga buni yoshligimizdan ustozlarimiz singdirib kelishadi. Men o'zim ham Tumor raqs ansamblida yakkaxon raqqosa sifatida 7 yil faoliyat olib borganman. Biror bir tomoshabinga tik qaramaganman, lekin mana 25 yil faoliyat olib borgan bo'lsam, biror marta to'yga chiqmaganman. Men to'y yomon demoqchi emasman. Masalan, Toshkentda men ko'plab to'ylarga boraman, qarindosh urug', qo'ni-qo'shnilarning to'yiga boraman. Faqatgina professional ansambllar taklif qilinyapti. Viloyatlarda ko'p bilmadim, lekin viloyatlardan shunaqa o'yinchi degan gaplar ibora bo'ladi. O'yinchi bu raqsda bo'lmaydi. O'yinchi faqat futbolda bo'ladi. Maydonda bo'ladi, bu o'yinchi bo'ladi. Lekin men ayrim holatlarda xafa bo'laman, chunki bunday insonlarni ko'rganda ertaga o'sha raqs san'atida o'qib kelyapgan, ta'lim tarbiya ko'ryapgan yosh qizaloqlarimiz bor. Ular ertaga turmushga chiqish kerak bo'ladi. Bu o'yinchi desa yoki sovchilikka borganda qaynona, qaynotalari bo'ladi, ertaga raqqosa ekan. Bunaqa odamlar opa xafa bo'lmang, o'yinchi raqqosalar shaniga dog' tushirib qo'yishi mumkin. Men sizni yomon ish qilyapsiz demayapman. Siz o'z men raqsingizni ko'rdim, o'zgacha dunyoyingiz bor-da. Men ichimdan anaqa qilaman deyapsiz. Men ham axborotni musiqasiga o'ynaganman 3 yoshimdan. Lekin meni ota-onam to'g'ri yo'llantirib, raqs sohada o'qiysanmi? Shu sohani tanladingmi? Sen professional raqs darajasiga erishishing kerak. Endi men bo'ldi, hech kim gapini eshitmayman, ustoz ko'rmaganman degan gap bo'lishi mumkin emas. Raqs sohani tanladingizmi? Qarshiligim yo'q. Hozir men sizni opa chiqmang, bizni xoreografiyani butun raqs san'atini sharmanda qilyapsiz deganim bilan baribir sizni muxlislaringiz bor o'zingizga. Lekin hamma aytgani bu yerda har bitta insonning og'zidan chiqdi me'yor degan narsa bor. Mana hozir harakatlaringizni ko'rdim. To'g'risini aytsam, men mutaxassisman, barcha yo'nalishlarim mutaxassisman. Biror bir harakatingizda na Farg'onacha, na Andijoncha, na mana milliy ham o'ynayman deyapsiz. Sizda yo'q, hozir sizga tanovori o'ynab bering desam, masalan, tanovori bitta ham harakatini bilmaysiz, opa. O'ynab ham berasiz, lekin men mutaxassis sifatida men sizni bilaman-da harakatlaringizni. Hozir siz o'ynagan raqs harakatlarida xoreografik leksika juda ham yo'q. Bitta shpagat och, bu shpagat gimnastika turiga kiradi, sport turiga kiradi. Agar siz xato qildingiz, lekin men bunaqa qilib beraman deganmayman. Men oddiygina o'ynab bersam bo'ladi. Prosta men o'zim qilib berdim sizlarga. Yo'q, qilib berdim. O'zimni fikrimni qilib berdim. O'ylamang. Tanovorga o'ynab beramiz sizga. O'ynab beraman. Hammasi o'ziga qo'yilay, mayli kelinglar. Lekin prosta men o'zim sizlarga reklama qilib berdim. Kelin shorinda. Shorinda men bilasiz. Oddiygina o'ynab ketsam ham bo'ladi, men ham naqa qilib. Lekin prosta sizlarga harakat qilib berdim. Mukirimpam, mana men ishlaganman bahorda, mukirimpam bizni oyoqlarimizni baylardi.
bizi oyog'imizda ham madaniyat bo'lish kerak. Madaniyat mumkin emas bunday qilib oyog'imizni urishi. Faqat mashinadan qilib meytlarimiz qonab ketardi. Bilasizmi? Chunki aynalishimiz kerak. Aynalsak, mana shu anaqalarimiz, rezinkalarimiz qonlar oqib ketardi. Mukarrampam shunaqa oyog'imizni mana o'tirganimizda ham oyog'imizni mana shu 68 ga kirgan bo'lsam shu vaqtgacha oyog'imni yig'ishtirib o'tiraman. Chunki o'sha ustozimni bergan o'gitlari hali ham singib ketgan. Yoki mana singib ketgan. Sochimizni o'rgatgan bo'lsalar, mana shu to'yda ham shu prichёska bilan boraman. Qizimni ham uzatganimda mana shu dugonam biladi. Mani bir kuni yig'ishtirmani sochingni bunday qildi, shartni bunday qildi, bunday bir balalan qildi, shartni borib yana o'sha prichёskamni qilib oldim. Bu ustozimni yarashmadi. Tarbiyasi. Seni jonim. Bu Navoiyda bo'layotgan bir shou. Shu muhitga bu qizimiz, bu o'rtog'imiz moslashgan bo'ldi. Faqat sizdan bitta iltimosim. Shu shpagatni qilmang. Shu mashinaga chiqmang. Hozir shunday qilib berdim, deymiz. Iltimos endi. Siz maniqa qilmang, bo'lmasam sirkka boring. Davom etamiz. Mavzudan chetlashmagan holatda bizda yana bir videolavha bor. Aynan to'ylarda bo'layotgan holatlar haqida. Keling tomosha qilaylikda, keyin yana davom etamiz. Marhamat. Afsuski bu holat bizda O'zbekistonda bo'layotgan to'ylardagi lavhalar edi azizlar. Bularni endi na o'yinchi, raqqosa degan so'zni ishlatishni istamayapman. O'yinchi ham deb bo'lmaydi nazarimda. Qarang, raqqosani bitta raqqosa atrofida bir nechta erkak. Demak, erkaklar to'yga o'yinchini o'zlarini o'sha nima desak bo'ladi? Shahvoniy hirslarini qaydir ma'noda qondirish maqsadida taklif etgan degan. Taklif etyaptim va o'sha yerda shu ishni qilishyapti. Eng achinarlisi atrofdagi yosh bolalar. To'xtaylar endi, bitta narsaga e'tibor qilinglar, buni bir boshqa ko'z bilan qaranglar. Bu yerda ikki xil variant bor. Bu yerda o'zi haqiqatdan ham to'g'ri raqqosalik qilayotgan raqqosa qizlar o'ynayapti, atrofidagi erkaklar ichkilikni ta'sirini ostida bularga yopishyapti. Va aynan o'sha raqqosalarning ichida ham raqqosani kim nima bilmayman, o'sha ayollarni to'yda o'ynayotgan ayollarning ichida ham spirtli ichimlikni iste'mol qilib, me'yordan oshig'idan shuni ta'sirini ostida shu narsalar bo'yotganini kuzatyapmiz. Misol uchun ikki xil variant deb aytdi, mana bunaqa bo'lish kerak. Hammasiga faqatgina raqqosalarni aybdor qilish kerak emas. Yo'q, to'xtang, biz raqqosalar emas, biz o'yinchilar haqida gapiryapmiz. Aynan hozir o'sha to'yni haqida aytyapmiz. To'yda xizmatga borganlar erkaklarni chorlamayaptimi yoniga? Bu lekin atrofidagilarni ko'rmasku. Atrofidagilarni ichida. Kechirasizlar-yu, bu yerda eng yomoni farzandlarga nima bilan ta'sir bo'yapti-ku? Nima bilan o'rnak bo'la olamiz? O'sha spirtli ichimlikning ta'siri o'sha yana bir marta takrorlayman. Shu narsada bari ota-onalar-ku bu yerda hammasi. Yosh bola emas. Farzandlaringiz nima oladi? Ozgina bo'lsa ham me'yor. Professional raqqosalardan so'raylik. Sizlarda ham shunaqa holatlar bo'lib turadimi? To'qnash kelganmisiz? Bizda unaqa voqea bo'lmagan, lekin hozir ko'rib o'zim daje bu raqqosalarni ko'rib vabshe hayron qoldim. Bizda ichkilik ichilmaydi. Unaqa 1-2-3 qo'shiq o'ynaladi, ketiladi. Agar mana shunaqangi atrofingizda erkaklar o'rab olganda, qanday holatga tushasiz? Mana shunaqangi holat bo'lsa. Men tez oradan chiqib ketishga harakat qilaman. Bunaqa erkaklarning o'rtasiga kirib, raqsimni ham to'xtatib qo'yaman kerak. Sizda mana bunaqa bo'ladi, professional ansambllarni boshqa viloyatga ham chaqirishadi. Iltimos qilishadi. Chiroyli konsert dasturi bilan kelib ketinglar. Lekin bizni qatga borayotganimiz bilamiz, oldindan ogohlantiradi. Hech kim
joydan turilmaydi. Lekin talablar ham bor. Agar odam o'zini hurmat qilsa, lekin biz rad qilamiz. Shuni aytayapman, mana hurmat qilasiz. Nech puldir bersa. Raqqosa o'ynaganda hech kim turmaydi, hech kim yoniga yaqinlashmaydi. Mana shu gapni oldindan aytib, keyin borasizlar, to'g'rimi? Nima uchun bu mavzuni ko'tardik? San'at bilan, ya'ni asl nusxa bilan qalbakini farqlay olish kerak. Buning uchun esa ota-ona uyida o'sha o'zimizni milliy kuy-qo'shiqlarimizni, milliy raqslarimizni, Mukarampa yoki aytaylik shu Ma'mura Ergashova deymizmi, Ma'mura opani raqslarini qo'yib ko'rsatib, masalan, yoshlarga eng avvalo biz ibrat bo'lishimiz kerak. Ana shunda o'ylaymanki, mana shunday oqibatlar bo'lmaydi. Lekin agar biz bunga barmoq orasidan qarab bekitadigan bo'lsak, bu narsa davom etaveradi. Qolaversa, birinchi o'rinda tarbiyaga borib taqaladi. Baribir ildiz o'sha tarbiyada. Bolaligimda dadam san'at odam bo'lganliklari uchun men raqqosa bo'laman degan fikrda bo'lganman-da. Raqqosa bo'laman dada desam yo'q deganlar. Keyin men ulardan bekitib to'garakka qatnaganman. Lekin oradan ozgina vaqt o'tgandan so'ng ular bilib qolganlar, aynan mana shu to'garakka qatnayotganim, keyin meni o'tkizib tushuntirganlar. Qizim, raqs bu 24 soat mehnat deganlar. 24 soat tarbiya deganlar. Bu juda ham qiyin san'at turishini bilib qo'y. Agar bu san'at turini agar xohlaydigan bo'lsang, bilib qo'y. Sen hamma narsadan voz kechishing kerak. Shuni bilib qo'y degan gapni aytgandilar-da. Bugungi ko'rsatuvimizdan albatta kim o'zi uchun nima oldi, albatta vaqt o'tgandan so'ng namoyon bo'ladi albatta. Biz esa sizga ko'rsatmoqchi bo'lganlarimiz mana shularida. Salomat bo'ling.